jarima tizimini o'rnatish jarayoni. Hozir ko'pchilik savol bergan, bizga ko'p savollar kelib tushadi. Mana Ibrohim aka darsimizda chiqqanimizdan keyin ham so'rashyapti. Biz shuni sistemani o'rnatamiz desek, xodimlar qarshi chiqishyapti deydi. Buning sabablari bor. Uni xodimlarga to'g'ri tushuntira olmagan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun to'g'ri qadamlarni o'rganishimiz kerak. Birinchi o'rinda xodimlar rozi bo'lishi kerak bunga. Ya'ni xodimlar rozi bo'lmasdan turib, davay ertadan mana sistemada ishlaymiz, mana qoidalar, mana kitob o'qib chiq, tanish, shu bo'yicha ishlaymiz, bo'lmasa bor ketaver deydigan holatda ishlab bo'lmaydi. Tushuntira olyapman-a? Demak, nima qilish kerak ekan? Xodimlar rozi bo'lishi kerak ekan. Uning uchun qanaqa bo'ladi? Lider sifatida so'raysiz, xodimlar bilan maslahatlashasiz. Nima qilsam bo'ladi? Nima qilsak bo'ladi? Mana shunaqa tizim bor ekan. Haqiqatda katta-katta kompaniyalarda ishlaydi ekan bu tizim. Biz ham kengayishimiz kerak, o'sishimiz kerak. Nima deb o'ylaysizlar, shu sistemaga o'tsakmikin? Bu liderlarcha berilgan savol hisoblanadi va roziligi olinadi. Kim yo'q deydi? Rahbar boshini egib maslahat so'rayapti xodimlardan. Kim yo'q deydi?